Xullas, hammaga assalomu alaykum. Qo'yliq massiv 5, bormisizlar? Xullas, bugun adashib adashib Qo'yliqqa kelib qoldim. Joy ko'rgani. Брат aytyaptilar, "Ukam, bunaqa dema, adashib kelganing yo'q", deyaptilar. "Mana bu mahallani san bilmaysan", deyaptilar. "Mana bu yerni ko'rsat, mana bu xaridorlaringga. Bu yerni o'zi biladiganlar yopishadi", deyaptilar. Mana bu yerni ko'ryapsizmi, aka? Endi man Mirzo Ulug'bek rayoniga o'rganib qolganman. Ну, mana bu yerda ham o'zini odamlari, такой odamlari bor. Uyni ko'ryapsiz endi, mana bu territoriyani qarang, ko'chani kengligini. Xullas, mana bu yerda quruvchilar, брат lar, sizlar uchun zo'r bitta taklif bermoqchi biza. Mana shu yerda 10 sotix, 46 metr fasadli joy ko'rsatsam, nima deysizlar? Yana narxiga keladigan bo'lsak, 32 mingdan стартовый narxi. Qaranglar, ey, mana bu xonadonlarga nima deyapti? Endi men uchun bu to'g'ri o'rganmagan territoriya. Endi men faqat shu Mirzo Ulug'bek rayoniga yopishib qolganman-da. Но siz agar mana shu territoriyadan o'ziga qidirib yurgan bo'lsangiz, joy sizlar uchun 10 sotixli joy bugun 46 metrli fasadi bilan topib qo'ydim. Qarang, yana тупик da boru. Mana shu yerdan boshlanadi territoriyalar, mana shu yerda. И oxirigacha hozir ko'rsataman. 1 minut. Xullas, qo'ni qo'shnilarga qaranglar. Такой bo'lib yotibdi. Yo'li ham kengina. Mana bunaqa qing'ir qiyshiqli joyi yo'q. Короче, fasad mana shu yerdan boshlanadi, oxirigacha 46 metr bo'lib ketgan. Mana bu yerga archalar ekib qo'yilgan, mikroklimat ham bor. Xullas, mana bu yerga застройщик lar kelaverasizlar. Kelganlaringizdan keyin bemalol to'rtta современный kottej qursalaringiz bo'ladi. В принципе, mana bu qo'shnilar ham интересоваться qilishyapti, уже narx ham berishyapti, boshqa qo'shnilar ham, faqat kelisholmayapmiz deyishdida. Xullas, mana bu yerda времянка lari ham bor. Narxi 32 mingdan sotiga, yana egalari bilan joyda gaplashamiz. Nima deyapti? Uchastkani размер larini qo'yyapman. Agar mana shu jiz qilgan bo'lsa, yo shu yerda qidirgan bo'lsangiz, keling mana bu yerga, egalari narxini yana otib beradilar. Просто endi 32 ming endi startda, aka, tushundingizmi, ha? Yoqdimi territoriya? Вообще kirib kelishi ham juda ham zo'r. Lokatsiyani tashlab beraman agar qiziq bo'lsa. Xullas, hammaga xayr.